terib ketaman. Shunda hamma bo'ldik o'zini joyiga tushadi, hech qanaqa bo'ldik. Hop, endi eng muhim joyga keldik. O'zi bu darslikni sotib olishdan maqsadim mana shu inglizni qanaqa qilib yechib olishni o'rganish. Chiqib turibdi. Nasib qo'yib olgan ekan, unga payni tekis olaman, bo'ldi. Hop, shlift chiqdi, mana shliftni yechib oldim. Shliftga hech qanaqa gradusdan nagruzka bo'lgani yo'q. 150 gradusda qizig'ildi, xolos. Bu shlift hozir mayda stiklashgacha sindi. 2 daraja tozalayotganimda. Bunda xavotir olmasanglar ham bo'ladi. Hozir nima qilishni ko'rsataman. Mabodoga agar yana videolar olaman, telefon jonsiz boshladi. Bundan keyin mana shu videoni sotib olgan odam dengizda bo'yicha, bundan keyin necha modelli dengizda qilsam, 14 Pro Max gacha faqat 12 Pro dan Pro Max gacha bo'lgan modellarda dengizda qilsam, video darslik qilib olsam, buni sotib olgan odamga bu darsliklar уже bepul bo'ladi. Mana shu dengizda bo'yicha shu 3 ta kamchiliklarni to'ldirib olishlar uchun.